bilan biz bugun o'rganmoqchi bo'lgan kitobimiz Imom Shurumbulali roziyallohu anhuning Hanafiy fiqhini ibodat bobidagi Nurul Izoh va Najotul Arvoh degan kitoblari. Bu kitob Hanafiy mazhabining o'sha ibodat bobida asosiy manbalardan hisoblanib, keng tarqalgan matn kitobi hisoblanadi. Bu kitob fiqh ilmida bo'lganligi uchun fiqh haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Fiqh so'zi lug'atda daqiq fahmni, ya'ni bir narsani nozik joylarigacha tushunishni anglatadi. Shariatda esa shar'iy dalillardan far'iy hukmlarni chiqarishga fiqh deb aytiladi. Ya'niki, ushbu ta'rifdagi shar'iy dalillar istilohidan asosan Qur'oni Karim va hadis-i sharif tushuniladi. Far'iy hukmlar esa lug'atda aslini teskarisi, shoxobcha yoki kichik ahamiyatga ega dalillar hisoblanadi. Shariatda esa ibodat va muomalatlarga. Ibodat deganimizda tahorat, namoz, zakot, roza, haj shular kiradi. Muomalat deganimizda insonning nikohi, oila qurishi yoki taloq, aqiqa yoki oldi berdisi, savdo sotig'i, ijarasi shular kiradi. Shu ibodat va muomalatlarni o'z ichiga oluvchi hukmlar far'iy hukmlar deyiladi. Shundan tushunamizki, fiq degani Qur'oni Karim va hadis-i sharifdan insonning ibodati va muomalatidagi bo'lgan hukmlarni bayon qiluvchi fan bo'lar ekan. Fiq ilmi qanchalik sharafli va fazilatli va uni o'rganish qanchalik ahamiyatga ega ekanligini batafsil o'rganish niyatida bo'lgan birodarlarimiz, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kifoya kitoblaridagi muqaddimalardan bahramand bo'lib, uni o'rganib olishlari mumkin. Ana endi fiqh ilmini o'rganish hukmini bayon qiladigan bo'lsak, fiqh ilmi agar u ibodat bobida bo'ladigan bo'lsa, har bir balog'atga yetgan kishi uchun fiqh farz ayn hisoblanadi. Balog'atga yetgan kishiga tahorat, namoz, roza, zakot, haj qodir bo'lgan kishilarga farz bo'lganligi uchun har bir kishi boshiga farz ayn bo'ladi, o'zi o'zlashtirib o'qib olishligi shart. Endi bugungi siz bilan biz o'rganmoqchi bo'lgan kitobimiz Maroqil Falah kitobining muallifining qisqacha tarjimai hollarini zikr qilib o'tamiz. Hanafiy mazhabi faqihi Hasan ibn Ammor ibn Ali Abul Ikhlos Vafoiy Misri Shurumbulali olim inson. Bu kishi Misrning Munufiya viloyatining Shabro Bululi shaharchasida Hijriy 994-yilda tavallud topganlar. Yoshlari 6ga kirganda yoki shu 6 yoshga yaqinlashganlarida otalari u kishini Qohira Misrning poytaxti Qohira shahriga olib ketadilar. Va u yerda Qur'oni Karimni yod olib va shar'iy ilmlar tahsili bilan mashg'ul bo'lgan hollarda uni bo'sib Azharda dars beradilar. Zamonasining buyuk faqihlaridan va o'z asrining ulug'laridan bo'lgan nomi mashhur olim, mutaaxir faqihlarning eng ulug'laridan, fiqhi qoidai zobitlarning bilimdoni, kitob yozishda qalami o'tkir zot bo'lganlar. Zamonasida fatvo berishga haqli deb topilgan alloma, fiqh ilmining mashhur imomi Ali ibn G'onim Maqdisi va Imom Abdulloh Nahriri va alloma Muhammad Muhibbi Shamsuddin Hanafiylardan fiqh ilmini tahsilini olgan. Hanafiy mazhabida juda ko'p kitoblar yozgan, eng afzallardan biri Mulla Xusravning Duror va G'urar kitobiga xoshiyasi bo'lib, bu kitob muallifning hayotlik chog'idayoq mashhur bo'lib, hammada ko'pchilikning undan manfaat olishida sabab bo'lgan kitoblardan hisoblanadi. Va bu muallifning hayoti chog'ida shunchalik mashhur bo'lib, insonlar undan manfaat olishi u kishining ilmi qanchalik kuchli ekaniga dalil bo'ladi. Yana bir mashhur kitoblaridan Ibn Vahbonning manzumasini 2 jildlik kitobda sharh qilganlar va boshqa ko'plab fiqhiy matnlar, risolalar va tadqiqotlar egasi.
Alloma Shurumbulali tasavvuf ilmida ham mohir bo'lganlar. Va ruhiy tarbiya bobida o'zlari juda ham katta cho'qqiga erishgan insonlardan, olimlardan hisoblanadilar. Imom Shurumbulali 75 yoshlarida Hijriy 1069-yili juma 11 Ramazon kuni asr namozidan so'ng vafot etib, mujovirlar qabristonida dafn qilinganlar. Alloh u kishini o'z rahmatiga olib, u kishining ilmlari va hollaridan bizni ham manfaatdor qilsin. Kitob haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, bu kitobning katta sharhining kirish qismida muallif matnni nomi haqida shunday deydi. Ya'niki kitob Nurul Izoh va Najotul Arvoh degan matn. Bunga ikki sharh yozganlar muallif. Birinchisi keng sharhi Imdodul Fattoh deyiladi va shuni qisqartirib Maroqil Faloh degan sharh ham bitilgan. Shu kitobning asosiy katta sharhining muqaddimasida bu kitobning nomi haqida muallif shunday deydilar. Uni Nurul Izoh va Najotul Arvoh deb nomladim, chunki ilm nurdir va ilmsiz najot yo'qdir. Yana muallif bu matnning Maroqil Faloh deb nomlangan o'sha qisqa sharhida shunday deb maqtab o'tadilar. Bu hajmi kichik, ilmi mo'l, hukmi to'g'ri kitobdir. 5 ibodatni to'g'ri bo'lishligini o'z ichiga olgan, ya'ni hukmlarni bayon qilib, 5 ibodat to'g'ri bo'lishini o'z ichiga olgan, to'lin oy kabi oydin iboralar bilan yozilgan, unda kitob, sunnat va ijmodan hukmlarning hujjatlari, dalillari keltirilgan, mo'minlarning qalblariga surur, tillari va ko'zlariga quvonch bo'ladigan kitobdir deb bayon qiladilar. Bu kitob ikki tahorat, ya'ni ikki tahorat deganimizda katta va kichik tahorat, g'usl va oddiy tahorat hisoblanadi. Namoz va roza haqidagi qisqa fiqhiy matn hisoblanadi. Hijriy 1054-yilda muallif kichik sharhini yozganida ularga, ya'ni ikki tahorat, namoz va roza kitoblariga zakot va haj, umra boblarini ham qo'shib 5 ibodatni o'z ichiga olgan matnga aylantirganlar. Tahoratni ibodat deb sanashining sababi niyat ila tahorat ham ibodat hisoblanadi va unga savob yoziladi. Nurul Izoh matni boshlovchilar uchun Hanafiy fiqhida asosiy muqaddima hisoblanib, u arab va ajam mamlakatlarining mahatlari, madrasalarida o'qitilgan kitob. Hozirgi zamonimizgacha keng miqyosda bu kitob mahat va madrasalarda talabalarga boshlang'ich qismida yod oldiriladigan matnlardan hisoblanadi. Kitobning tartibli taqsimlangani va chiroyli iboralari bilan aniq hukmlar bayon qilingani buni keng tarqalishiga sabab bo'lgan. Bu matnni yana ahamiyati katta ekanligiga Alloma Muhaqqiq Hanafiy fiqhining muhaqqiq olimi Muhammad Amin ibn Obidin o'zining mashhur xoshiyasi Hanafiy fiqhida asosiy manbalardan hisoblangan Roddul Muxtor ala Durrul Muxtor kitobida unga ko'p joylarda ishora qilishi va Durrul Muxtordan ko'ra bu kitobning, ya'ni Nurul Izohning iborasi va talqini, taliqlari ustun ekanligiga ishora qilishligi bu kitobning ahamiyatiga dalil bo'ladi. Endi hozirgacha bayon qilgan hukmlarimizni biroz qaytarib jamlab olamiz. Avvalo muqaddimada ilmning sharafi va olimning fazli haqida so'z yuritdik. Bunga hadis sharifdan dalillar keltirildi va oyatlardan. Ana undan keyin ilmning asosiy shartlari: iymon, niyat va ixlos zarurligi va talabi ilm paytida, ilmni hosil qilish, tahsil qilish paytida insonga zarur bo'lgan sifatlarni bayon qilib o'tdik.